Mana bunaqa германский, итальянский shokoladlarimiz ham bor. Ta'mlari вообще zo'r buni ham, mazasiga gap yo'q. Вообще chiroyli, yeganda ham mazza qilib yeydigan. Бельгийский shokolad bu ham, ta'mlari вообще zo'r bularni ham. Keyin mana bunaqa Choco Palace firmasidan somsalarimiz bor. Bu Choco Palaceniki. Usti бельгийский shokolad, ichlari vafli, pistali, начинка lari bilan. Bunaqa qizili bor, buni темный синий si bor. Ta'mi zo'r buni ham. Chocolol, Chocoballi ham somsalari bor. Mana somsa deyiladi. Nomlanishi shunaqa buni shokoladini. Bu ham rosayam zo'r, yeganlar biladi buni. И mana bunaqa tilla rangidan ham bor buni. Chocolol, Chocoballikidan bor. Mana bunaqa xurmali shokoladlarimiz bor. Orasida ajva xurmasi bor, ustida бельгийский shokolad, фисташка lari bilan ichida. Bu ham rosayam zo'r. Keyin mana bunaqa mana дубайский shokoladlarimiz. Bu ham mana фисташка li, ichlarida начинка lari bilan, yong'oqlari bilan.